Assalomu alaykum, hurmatli investorlar. Hozir man sizlarga Dubayda milliardlab dollar sarflab quriladigan sun'iy orol haqida gapirib beraman. Xo'p, orolning nomi Dubai Island deyiladi. Sharja bilan Dubay qoq o'rtasida joylashgan. Bu orol Dubaydagi boshqa orollarga nisbatan eng yaxshisi bo'lish ko'zda tutgan. Investitsiya jihatidan ham, odamlarning yashash tarzi jihatidan ham, turistlarni o'ziga jalb qilish jihatidan ham boshqalardan ajralib turadi. Nima uchun? Taqqoslash uchun, Palm Jumeirahda hozir 30 dan oshiq mehmonxonalar bor. Lekin kelajakda bu orolda 86 ga yaqin mehmonxona qurish ko'zda tutgan. Bundan tashqari, orolda golf o'ynash uchun golf course maydonlar, kemalar, yaxtalar, sayohat qiladigan kruzlar to'xtaydigan portlarni qurilishi va orolda kattaligi bo'yicha Dubay Malldan ham katta savdo markazi qurilish ko'zda tutgan. Bu katta miqdordagi turistlarni o'ziga jalb qiladi. Odamlar ko'p degani ko'chma bo'lgan talabni ham oshiradi. Xullas, odamlar yashaydigan, turistlar mazza qiladigan top premium lokatsiyaga aylanadi. Xo'p, orol umumiy 5 ta qismdan tashkil topgan. Keyingi rubrikalarimda man sizga asosiy oroldagi loyihalar haqida gapirib beraman.